Salom, salom. Sizlar bilan Rekuber va bugun biz 100 ta golemga qarshi cheksiz zombilarni jang qildiramiz. Qani kim g'alaba qozonar ekan? Video davomida ko'rib bilib olasiz. Hozirda like va obuna tugmasini bosib qo'ying. Biz esa ketdik. Agarda obuna bo'lib qo'ysangiz, keyingi videolarda sizning ham kommentingiz chiqishi mumkin. Ana unda boshladik. Men joy qilib qo'yganman. Tfilionta zombi deyman, golem va hozir ana zombi urug'i. Zombi urug'imish. Zombi spawneri sekin spawn uy buzib yuboryapti-ku bittada. Ha, bittalab. Zombilar ham hayron qolayotgandir, men qayerda tug'ilyapman deb. Tug'ilishi bilan o'lyapti. Uy, uy. Man urmaydimman. Qochib ketyapti. Lo'q, qo'rqoq. O'ylashimcha zombilar harakat ham qila olmaydi, yo'q даже. Mana buni qaranglar. Oh my gosh, bro. To'g'risini aytadigan bo'lsam, zombilar tirik qola olmaydi bu. Hammasi qochib ketyapti qo'rqqanidan, ko'rasizlarmi? Mana. Yondi onangni. Creeper shu yetishmaydi deb borib. Portlamasin shuncha qurgan joyim. Onangni portlama. Chakkasiga solaman, quloq chakkasi 2. Ma. Qochish kerak, qochish kerak. Davay, davay, bitta, bitta. Ma, onangni yur. Qani. Ishimizni davom ettiramiz. Bu yerdan sekinga o'xshayapti-da. O'zimni sostenamga o'tib olaman. Qani? Uh, ana. Kalla ishlaydi-da, kalla. Bosish kerak. Bu momon tezligini. Lifehack, ko'rasizlarmi? Lifehack. Keyingisiga sразу o'tkazamiz va dir dir. Yana bittasi chiqib ketdi va sразу o'ldi. Bro, qo'lim og'rib ketdi-da borib. Ey. Shuncha mehnat qadrlagan holda obuna bo'lib qo'ying, jigarim, iltimos. Bulan qurishga qancha vaqtim amal. Va yana qochib ketdi. Короче, bular golemdan tirik qolisha olmaydi deb o'ylayapman. Lekin haligacha umid bor. Bor. Mana yana zombi spawner va yana harakat qilamiz. Voy, qo'llarim. Esiz qo'llarim. Bular bilmaydi mani qo'lim qancha og'riganini. Men qo'limni og'ritib shuncha mehnat qildim va siz atiga qo'lingizni ozgina qimirlatib, menga obuna bo'lishingiz va like bosishingiz mumkin. Va esingizdan chiqmasin, komment yozsangiz keyingi videoda sizni kommentingizni albatta chiqaraman. Nima qilsak bo'lar ekan? Yana spam qilamiz, to'g'rimi? Uf, juda ham zerikib ketdim. Auto clicker yo'q-da menda. Dingillataman, ko'rish, dingillataman. Bos onangni, yur bos. Hammasini tugatib bo'lgandan keyin qarayman, keyin borib qancha qolgan. Mana, mana tezlashdi, yana tezlashdi. Bosib yuborish kerak, bosib yuborish kerak, tezlashdi. Zombilar уже tirik qolibdi-da ko'pi. Shuning uchun spam qilish tezlashyapti. Fizika, fizika bu. Qanaqa fizika bu? Minecraft bu. Bro, nima gap? Mana, ana katta space ochilibdi. Bosish kerak, bosish kerak oxirigacha. Balkim zombilar yutib qolar. Vuy, mana va spawnerlar tugamoqda bo'ldi, tugadi. Va ko'ramiz endi jangni. Qo'shiq esib turaman. Mayli. Juda cringe bo'lib ketyapti, to'g'rimi? Ko'p katta bola. Degan kommentlarni ko'rishni xohlayman. Shuning uchun komment yozib qo'ying. Va kutganimdek bo'ldi. Zombilar e qilib qo'ydi. Но siz hali e qilishga ulgurmaysiz, chunki obuna bo'ling, блядь. Layk bosing. Uy, блядь, jonim qolmadi. Qoq, qoq onangni emguri. U ana urdim. Obuna bo'ling. Keyingisini ursam, layk bosasiz, qarang. Keyingisini ham uraman. Agar keyingisini urib qo'ysam, layk bosasiz. Layk bosmagan nima? Gangster. Давай. Ma. Oh my God, bro.